Assalomu alaykum azizlar. Sizlar bilan yana shu Bunyod Vlogs anchadan beri video chiqarmay qo'ydim. Buning sabablari bor. Ozgina ishlarim ko'payib ketib qoldi. Hozir biz Asad bilan video oldik, kak wine oldik. Agar Instagramda kuzatib borayotgan bo'lsangiz, wine'lar chiqaryapmiz u yerga. Asad, Saloviddin juda ham qiziq bo'lyapti. U yerda ham har xil konkurslar o'tkazyapmiz, kirib ko'rishingiz mumkin. Hozir esa biz prosta oğlumuz iki tarafı, maşallah iki tarafı ü, nasıl kısa falan. İki tarafı ü, şu üylenen ortası da ötketiyemiz. Yani bana kumkuk, zorayan kuruyorsun da çatı ki. Tak, hemen çok video çıkarmaya koydum. Sebebi, az gün işimiz başlayan kaldıdı. Ki yeni toktan yamuk kaldı. Belki Dubai'ye geçişim mümkün. Eğer Dubai'ye bora diyorum olsam, sizlere biraz aytaman. İyi aslahatlarını beraman Dubai'ye giriş için. Tak, yine qanaqangi yangilik yig'ilib qoldi. Bu yerda biz hozir yangilik yig'ilib qolgani ko'pchilik bilan 20-30 kishi bilan nima qildik? Guruh ochib olganmiz Telegramdan. Shular bilan Zoom intervyu qilyapmiz. Xo'p, qiziqadiganlar bo'lsa shu Zoom intervyuga kirib, Zoom intervyudan ko'rishingiz mumkin. Har xil nimalarni kuzatib turishingiz mumkin. Masalan, suhbatlarni, qanaqa qilib intervyuga borish, qanaqa qilib gaplashish, inglisingizni oshirishingiz mumkin. Zoom intervyuda opshi ommaviy gaplashyapmiz ham. Undan tashqari alohida shug'ullanaman deganlar uchun faqatgina intervyuni, suhbatini oshirib, intervyuda qanaqa o'zini tutish, qanday qilish, nima qilish kerakligini hammasini o'rgatadigan alohida kurs ham ochdim. Unda hozircha 3 kishi bor. Keyinchalik yana ham ko'paysa yaxshi bo'ladi, chunki bu pullik kurs. Sababi haftada 3 kun o'taman, 2 soatdan o'taman, kakpolojning o'sha suhbat, intervyu hammasini o'rgataman. Sirlarni o'rgataman, qanaqa o'zingizni tutishingiz haqida, CV'larni qanaqa qilib yasashingiz. Xullas, ishga intervyu topshirganingizda shu ganaga tushmaydigan holatga keltiraman. Xudo xohlasa qo'limdan kelgancha. Agar shu darsga qatnashmoqchi bo'lsangiz, shuni pastda description'da kanalni nomi qo'yib qo'yilgan, o'sha yerga kirib turib, shuni Telegram'dan qidirsangiz topasizlar. O'shanga kirsangiz, bemalol men bilan aloqa qilishingiz mumkin, u joyda lichka yozishingiz mumkin, bemalol. Opshiy intervyuga qo'shilmoqchiman desangiz, shu gruppada kutasizlar intervyu uyushtirilishini. Aytsak, mabodo o'zingni alohida tanlanaman desangiz, marhamat qilib lichka yozishingiz mumkin, qo'limdan kelgancha yordam qilaman. Tak, shunaqa yangiliklar. Ishxonamiz 1-avgustdan ochiladi endi, lekin hozircha ochilmasligi mumkin deyishyapti. Sababi turist yo'q, mehmon yo'q. Rasul qoplamaydi, ishchilar ko'p. Shuning uchun tak Dubayga borishim mumkin. Tez kunlar dedi, aytdim. Tak. Dubayga borsam nima ish qilaman? Dubayda hozircha ish yo'q, to'g'ri. Nu, lekin u yerda akam bor, shu akam bilan birga qurilish ishlar ekan. Shu remont, evro remontda shu bilan birga bo'laman. O'zim qiladigan biznes ishlarim bor. Balki shu biznes ishlarini ham sizlarga bir nima deydi. Ozgina bo'lsam sirlarni o'rgataman, xudo xolisa. Dubaydan qanaqa biznes qilish, boshqa masalalar haqida sizlarga o'rgatib o'taman. Tak. Shunaqa gaplar. Asadbek komediya video qildi. Uni bu tripodimizni suvga tushirib yubordi. Keyin chumilib suv oqdi. Lekin qiziq bo'ldi, vaqti konkretni bo'ldi. Qiziqarli voqea bo'ldi, lekin hozir esa uyga ketyapmiz, o'sha uyga kiramiz hozir. Uyga kirib konkretni nima deydi? Hozir bugungi soatda syomka qilayotgan kunim hayit kuni bo'ladi bu. Hayit kuni olyapmiz. Bitta video syomka qilganim bor edik. Hozir ko'rasizlar, bundan keyin davomini qo'yib beraman. Juda ham qiziq bo'lgan video. Keyin hozir hayit kuni bu yerda juda ham keng nishonlanadi. Hayitda bular Instagram kuzatib yurganlar bo'lsa biladi, kokonat beradi. Kokonat bilasizlar ichadigan bo'ladi shunaqa. Ichadigan shu narsani berishar ekan namozda, masjiddan chiqqandan keyin shunaqa tarqatishdi. Lekin juda ham zo'r. Bayram qilib kutib olishar ekan. Qurbon hayiti, muzgalar, keyin kakpolojni, nima deydi? Bezatilgan decorationlar, sizlarga mana shularni hozir men ko'rsatib o'taman. Decorationlar dahshat bezatilgan. Hamma joyda nima deydi? Konkretni ovqatlar, tortlar. Ular juda ham bayramona qilib kutib olishar ekan. Juda ham nima deydi? Boshqacha his qildim. Oldinlar Dubayda kutib olgandim, lekin Dubaydan ko'ra ancha farq qilar ekan. Dubayda ham zo'r kutib olishadi, bu yerda boshqacha kutib olishar ekan, orolcha. Ana shunaqa gaplar. Endi bundan keyingi o'zimni sizlarga qilgan wine'larni ko'rsatib o'taman. Shularni ko'rishingiz mumkin. Bir qilib dam olasizlar, mazza qilib kulasizlar.
İyi, eğer yengiliyle olsa ayıta oturtamaz, sizlere şu yengiligimizde. Sizler bundan bir yöntü vlogumuz bu, da keyin vlogumuzda görüşkünce. Baka. Bu sizler için bir ibretli video olsun. Söz yok. Bu ne oldu? Mekin şunu tekinde söz yok durdu. Bilesin mi söz yok kendimi görüyor ama? Söz yok sigara çekişim için mi? Belki şu cehennem özgünü bulsam, otunu sizin için. Kolum özgünü yakıp görmem ve cehennem otunu sizemem. Ben şu sigara çekmezsin için taşla bir var ama. Azla sıra hem sigara çekmeyle, sigara çekiş taşıyla. Sigara zararlı ve günah hesaplanadı. Confirm jannati hai, confirm jannati hai, confirm jannati hai, confirm jannati hai. Bazı muamması borla militsiyani ko'rganda ozgina shoshib qoladiganlar. Yo'q, sang. Hey. Hey, what's up, man? Qalaysan, tuzumsan? Masan yaxshimi? Ah, oh, okay. Kerak bo'lsa shug'ullanib ham yuboradi. Ha, fresh kechlayman, shunda ha. Yaxshi, aynan shunda ha. Yaxshi.